Так, 176. Расход nolga teng. Endi расход ni qo'shamiz. Электросеть ga savol. Ana, qo'shdik расход ni. U ana tashlaverdi. Kimga qanday ko'rinib turibdi, ana. 156. 175. Ana. Nima bo'lib turibdi, электросеть? Kim javob bera oladi bunga? Bitta смеситель ga. Madaniy gazli китайский bitta смеситель imiz bor. Ana shuna shuncha o'ynab turibdi bu. Напряжения larim 159, 1. Voy bu. Kim javob bera oladi bunga? Электросеть, sizlarga savol. 74. Уже qo'shnilardan yerda stabilizatorlari kuydi. Ko'p odamlarning бытовой texnikasi kuyib ketdi. Bunga kim javob bera oladi? Электросеть. Bu материальный расход ni endi kim ko'taradi? Shuncha narsani ziyonni kim qoplab beradi? Sizlarga savol. 179. Расход nolga teng почти.